Hey, kartadagi pul qani? Qaysi pul? Biz necha yilimiz yig'ilgan pul. Ajab jiddiylashiib ketdingiz-ku. U pulda mening haqqim bor-ku. U pulni men bir yerga ishlatdim. Pat yaqinda qaytarib beraman. Bir yerga ishlatdim. Mening xabarim yo'q, shuncha ko'p pulni nega ishlatdim? Oldingi qatim bir yerga ishlataman desam, ma'qul dedingiz-ku o'zingiz. Men qachon ma'qul dedim? Choy supini ishlab chiqarman, menmi savdo qilaman, qachongacha mushta film ishlab yurayman desam, ma'qul dedingiz-ku. Ey, o'tgan yilgi gapda bir yil bo'lganda uningga. Ha, shu. Choy supini bo'lsa-mu, u yoqdan o'ylashib, bu yoqdan ishlab chiqaradigan narsa emas ekan. Bir yildan beri sinoq nusxasini ishlatib, eng yaxshisini tanlab, andin bozorga soldim. Bo'lmasa-chi, inovatga taqishadigan ish bor Arslan. Shunchalik pulning hammasini choy supini ishlatdingmi? Mablag'ni yaxshi soldim, yaxshi ishlatdim. Ishlatganlar, bizga ishonganlar so'yingidek, qayta izdigidek ish qildim. Xotin, Navqironning choy supini bilan hamkorligimiz borligini unutib qolma, ha? Unutib qolmadim. Ular kasbda bizga ustoz yo'lliq. Eng muhimi, ular biz bilan hamkorlashadigan chaqdimi bizning choy supinimiz borligini bilatdi. Ularda qizg'inish yoki mas'uliyatidan gumonlanish deydigan uqum bo'lmag'achqa, o'zinglarnikini satqash qilsanglar bo'ladi deb yo'l qo'ygan. Men-chi texi ular bilan hamkorlashganligimizdan faxrlanaman. Satamisan chu andin. Nimishqa satamayman? Cho'qim sataman. Chunki mas'uliyatim oddiy bo'lsa-mu, samimiylikim bilan odamiylikim singan. Nada satsa? Avval juboda sataman. Ondan mas'uliyatimning yaxshi ekanligini bildirib bo'lgandan keyin amaliy bozorlarga kengaytaman. Jibot satma deb qo'y. Qachon? Ana ustiga chiqarib qo'ydim-ku. Ata, ya'ni dushanba 3-oyning 17-kuni soat 21 da mushu nomerda jiboda sataman. Xotin. Menimcha mush tijoratni qilmay tursam bo'ladimi? Nimishqa? Atogin ishing o'xshab qilib, Avazonning kuyi Bahubalining kinosidagi Svagamidek chiqib tursa va yoki yeli qiladek ajrashib o'z oldinglarga iyilik tiklanglar deydigan gap kelib qolsang, men uydan quruq qilasanmiki deyman. Men shuncha ditma. Undaq aqlsizlikni men hargiz qilmayman, Arslan. Gul yada ayol kishi erdi chiroyli deydigan gap bor. Ayol kishi har qancha yuqori o'ringa chiqib ketsa-mu, yana muhabbatga muhtoj bo'ladi. Muhabbat ota-onamizdan, farzandlarimizdan, yana shu umrlik hamroyimiz bo'lgan yo'ldashimizdan keladi. Ota-onamiz bizga qanchalik hamroh bo'la oladi, buni bilmaymiz. Farzandlarimizmi cho'ng bo'lsalar, ayrim turmushini boshlaydi. Oxirgi umrimizda bizga muhabbatini davomli berib, yenimizda qoladigini yana shu yo'ldashimiz bo'ladi ekan. Bunchalik oqqarin farq eta olmayman. Mening nishonim aniq. Her zaman, her vaqt, her qancha ko'p pul tepib ketsam-mu, siz uchun hammadan kechaman. Mush bir qitim qo'llab qo'ying, Arslan. Ma'qulmi? O'zing qarab ish qil. Mayli qo'llasam bo'ladigan ish emas u. Do'stlar, sizlarning meni qo'llab, ustiga chiqarib qo'ygan xatni besib, jiborimga dal vaqtida kirib, menga ishonch berishinglarni umid qilaman. Rahmat sizlarga.